Siz öz iqtidoringiz orqali hozirgi natijalaringizdan ko'proqga erishishni xohlaysizmi? Yuqori maoshli kasb egasi bo'lish haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Agar siz kuchli mantiqiy fikrlash, matematika, ingliz tili bilimlariga ega bo'lsangiz va o'z iqtidoringizga ishonsangiz, IT soha aynan siz uchun. Kuchli ishtiyoq va IT soha bilim va ko'nikmalarini tund bilan o'rganish orqali siz yangi marralarni zabt eta olasiz. Chunki IT soha sizga ko'plab imkoniyatlarni beradi. IT bu siz o'ylaganingizdek kun bo'yi stolga mixlangan holda qorong'u xonada kod yozishdan iborat soha emas. Agar shunday bo'lganida bugun siz foydalanadigan ko'plab ilovalar, texnologiyalar o'sha qorong'u xonadan chiqmasdan yo'q bo'lib ketar edi. IT soha juda keng bo'lib, unda ekstravert va introvertlar uchun ham ish imkoniyatlari talaygina topiladi. Chunki aynan dasturlash bunday toifadagi insonlar uchun o'z yaratuvchanlik qobiliyatlaridan to'la zavqlanish imkoniyatini beruvchi muhitni yaratib bera oladi. Agar siz aynan dasturlash sohasida muvaffaqiyatli karyerangizni boshlash haqida o'ylayotgan bo'lsangiz, buni boshlash uchun sizdan universitet yoki biror bir daraja talab etilmaydi. Sizda faqatgina mantiqiy fikrlash, fundamental matematikaga oid qobiliyat bo'lsa bo'lgani. Siz o'z iqtidoringiz bilan, yoshingiz, kasbingizdan qat'iy nazar, biror dasturlash tilini o'rgangan holda bir yilda yaxshigina dasturchiga aylanishingiz mumkin. Har qanday mustahkam va standartlarga to'la javob bera oladigan ilova loyihasini ishlab chiqish, bu loyiha muvaffaqiyatining yarmini belgilab bersa, ushbu loyiha g'oyasining foydalanuvchiga to'g'ri yetkazib bera olish loyihaning to'la muvaffaqiyatli chiqishini ta'minlab beradi. Shu o'rinda IT sohasi ingliz tilini yaxshi o'zlashtirgan ekstravert iqtidor egalariga ehtiyoj sezadi. Agar siz o'zingizda til imkoniyatlari bilan bir qatorda boshqaruvchanlik, ishga mas'uliyat bilan yondashish, kirishimlilik va nutq madaniyati bor deb hisoblasangiz, unda marhamat, IT sohasida hech bir dasturchidan kam bo'lmagan maosh sizni kutmoqda. Buning uchun sizdan o'z iqtidoringizga ozroq IT va dasturlash sohasidagi bilimlarni qo'shish talab etiladi xolos. Qarabsizki, siz ushbu sohadagi eng kerakli kadrlardan biriga aylanibgina qolmay, sales manager, project manager, marketolog kabi o'nlab nufuzli ish vakansiyalari bo'yicha muvaffaqiyatli karyerangizni boshlashingiz mumkin bo'ladi. O'ylab ko'ring, siz o'z iqtidoringiz orqali IT sohasida bir yilda bemalol ish faoliyatingizni boshlashingiz mumkin bo'ladi. Va sizda turli xil ish imkoniyatlari ochiladi. Bular O'zbekistonda joylashgan IT firmalarida dasturchi bo'lib ishlash, davlat sektorida nufuzli lavozimlarda ishlash va uydan chiqmagan holda freelancerlik bilan shug'ullanib, qo'shimcha daromad topish. Shuningdek, siz o'z startupingizni boshlashingiz va investorlardan katta sarmoyalarni jalb qilishingiz mumkin. Bunday natijalarga erishda sizga sifatli, ishonchli va natijaviy ta'lim beruvchi Bootcamp loyihasi yordam beradi. Biz haqiqiy iqtidor egalarini serdaromad mutaxassisga aylantirishga tayyormiz va loyihamiz muvaffaqiyatiga ishonamiz. Sizchi, siz iqtidoringizga ishonasizmi? Unda keling, iqtidorlar, biz sizlarni kutyapmiz.